Boshlang'ich to'lovsiz bormi дом deydiganlarga topib qo'yganmiz. Birinchi to'lovi shuni, birinchi to'lovidan to'lab ketasiz. Kvadrati 500 dollardan 56 kvadratdan 60 kvadratgacha bor ekan. Общий 5 etajli дом ni 4 etaji. Holat zo'r. Ko'rib turibsizlar. Sizlarga baraka qilib yuboramiz. Bemalol telefon qilaveringlar. Bir kvadratini короче, 500 dollardan bo'lsa, 56 kvadratdan 60 kvadratgacha 4 etajda qolgan 5 etajli дом ni o'zi lifti bor ekan дом ni. Zinalari ham katta, podyezlari chiroyli. Sentyabrda topshirish, past raqamli egalari, nasiya savdo, bank orqali berilmas ekan. Только nasiya savdo yoki naqd pulga olishingiz mumkin. Maytlar закрытый zona bo'ladi, двор ni oldi. Planlarimiz juda ham chiroyli. Bundan tashqari gazi, suv, свет ini ichkariga olib kirib beriladi, gazi bor joydan. Holatni ko'ryapsizlar, qurilishni hozir avjida. Marg'ilonda, Vatstroyda, Konechkada. Telefon qilsin, Xudo xohlasa, mana shunaqa joy so'raganlarga, yaxshi niyat qilganlarga bitta jo'natib qo'yamiz. Bu joyimizni haqiqatda aytganimizdek sentyabr oyiga topshiriladi. Sentyabrga topshiriladimi? Demak, sentyabrga topshiriladi. 1 minut bo'ldimi? Demak, 1 minut bo'lgan bo'lsa, xayrlashamiz. Подписка lar esdan chiqmasin.